호주인? 라베 흘랩스마 욕 아운단 얘기 그사르스 유물이야? 그스 노르마 티제약만 카라심마 에카놈 클리약만 Ey gözlerim, ey menin badanım, ey menin hayalim. Badanlarım tutramang, kollarım ağrımang. Ha dadası, nega kayfiyatingiz yo'q? Hayolingiz parishon. Choydan iching. Nima bo'ldi dadasi? Yo'q, mendan xafamisiz? Yo'q, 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 yo'q. Sendan xafa emasman. Men kasalman. Voy dadasi. Ha. Sen bu narsani tushunmayapsan. A dadasi? Axir men kasalman. A dadasi, a kasal bo'lsangiz yotib uxlang. Uxlayman. Xo'p, uxlayman. Uyg'onmasam-chi? Voy dadasi, uyg'onmasangiz o'zim uyg'otaman. Qo'rqma. Sizga javob keldim, choy iching. Xos kelaman. Keling, ichib ketdi-ku. Ay, nima qilding o'zi? Toting, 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 toting. Jag ketdi, jag. Menga qilish kerak buni. Ichib. Ichib. Ichib ketdi. Ha, ichib ketdi. Bo'l, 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 bo'l. Qani, kichik ochin chiqay, qani. Voy. Hali qo'limni tegizganim yo'q-ku. Men oyog'im bosib oldingiz. Men oyoq sizga nima? Tararararararara. Tararararara. Adasi, nimada qolgansiz? Nima bu? O'yla. O'yla, top. O'zing top. Sumka desam, sumka emas. Gitara ham desam, gitara ham emas. Nima taqib olgansiz, ey xudoyma. Eh, mehribonim, yaxshilab o'ylan. Eringning aqlliligini hisobga olsang, topasan. Nima bu? Mayli, uzr, topolmadim. Topolmadingmi? Yo'q. Mashinaga o'tirganimda har safar remen taqmayman. Mana, tayyor. Voy. Agar yo'lingizdan gay chiqib qolsa nima qilasiz? Gay mabodo chiqib ushlab oladigan bo'lsa, uning ham yo'llari bor. Voy, dadasi kechi yushmi. Aytmay, aytmay. Kitob o'qib qolibsizmi? Ha? Hayotda kitob o'qimagan, maktabda o'qimagan, bog'chada o'qimagan. Bog'chada oldilar haligi, hech qayerda o'qimagan bola qanaqa qilib kitob oldi qo'lingizga? Mana endi o'sha odam bilim olishni boshladi. Bilasanmi? Xo'sh, bir sirni aytay senga. Mayli, mayli. Kitob o'qisam, to'xtamasdan mana miyamga yengi-yengi bir xabarlar kirib kelyapti. Kirib keladi, kirib keladi, albatta. Yangi xabarlar albatta kirib keladi. Chunki miyang bo'mbo'sh, bemalol joylashib olishadi. Bola, o'qing.